Assalomu alaykum. Konditsioner olmoqchisiz? Qanaqa konditsionerga olishga o'ylanib turgan bo'lsangiz, hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Undan oldin adresimizni tushuntirib o'taman. Xo'p, 65-bazadan kelganda Korla Artelni остановка si, mana svetofor Gazvada. Ana shu yerdan shunday kelganlarida do'konimiz bu tomondan kelganda, yangi bozordan kelganda, bu yerdan shunday остановка dan o'tasizlar. Do'konimiz shu yerda joylashgan. Xo'p, endi ichkariga kirib bir qator konditsionerlar variantini ko'rib o'tamiz. Xudo xohlasa, konditsionerlarimiz hammaga bemalol yetadi. Mana ichkarida ham bor, упаковка da turibdi. Bundan tashqari bizda Avalon 24 talik konditsionerimiz bor. Avalon brendidan Avalon Expert Brussel modeli, Artel brendidan 12 talik Marvarid, 12 talik Shahrisabz, xo'p, 18 talik Everest konditsionerimiz bor. Bunisi Avalon brendidan 12 li Expert variantini gold rangi, Bruggeni grey rangidan bor. 18 talik Marvarid konditsionerimiz bor. Undan tashqari Iceberg konditsionerimiz bor. Ushbu konditsionerlarimiz deyarli hammasida, buni Marvariddan tashqari qolgan hammasida qo'shimcha tenti va Wi-Fi bo'ladi. Invertor motor hisoblanadi. Yiliga toklarni 45% gacha эконом qilib beradi. Kimga shunaqa konditsionerlar kerak bo'lsa, chiroyli narxlarda bemalol bizga murojaat qilaverasizlar.